Huawei Mate 60 Pro smartfoni peshonasida uchta tirqish bilan chiqarildi. Assalomu alaykum, Ustech kanaliga xush kelibsiz. Barchamizga tanish bo'lgan Huawei kompaniyasi sentyabrning boshida Xitoyda ortiqcha dabdabalarsiz o'zining yangi smartfoni Huawei Mate 60 Pro modelini namoyish qildi va uni peshonasida uchta tirqishli ilk smartfon deyishimiz mumkin. Ular nima uchun ekanligini sizni ham qiziqtirayotgani aniq. Bu uchta selfie kamerami? Yo'q, aslida selfie kamera bu yerda bitta va u 13 megapiksel. Qolgan teshiklarda esa 3D Touch sensorlari, ya'ni Face ID uchun kerak bo'ladigan sensor va lazerlar o'rin olgan. Dasturiy ta'minot vositalariga rahmat. Ekrandagi bu go'zallikni siz bitta tugma bilan Apple'ning hozirgi iPhone 14 Pro smartfonlarining dinamik oraliq ko'rinishiga o'zgartirib qo'yishingiz mumkin. Noodatiy teshiklar uchligini hisobga olmaganda, Huawei Mate 60 Pro smartfonini avvalgi Mate 50 Pro modeli ustidan yaxshi yangilanish deyish mumkin. Masalan, ushbu yangi model ekrani oldingisinikidan sezilarli darajada katta. 682 dyumli LTPO OLED displeyning yangilanish tezligi 120 Hz. Yorqinlik moslashuvi esa 1440 Hz bo'lib, u 2720 x 1260 pikselda rezolyutsiyaga ega va ikkinchi avlod Kunlun Glass bilan himoyalangan. Smartfonning orqa tomonida kameralari Huawei'ga xos dizaynda aylana ichida joylashgan. Ularning asosiysi avvalgi Mate 50 Pro modelda bo'lgani kabi 50 megapiksel va u tasvirni optik barqarorlashtirish, PDF hamda 1:4 diafragmadan 4 diafragma orasida o'zgaruvchan diafragmaga ega. Qolgan kameralarning biri 12 megapikselli 2:2 diafragmali ultra keng sensor bo'lsa, bu yana bittasi 48 megapikselli 3 diafragmali telefoto sensoridir. Kapotasida qurilma qaysi chipset bilan jihozlangani aniq emas, lekin u 2021 yilgi Kirin 9000S ekanligini taxmin qilinmoqda. Bu ehtimol Snapdragon 888 uchun raqobatdosh bo'la oladi. Ushbu chipset bilan smartfon Harmony OS 4 operatsion tizimida ishlaydi. Uning 5000 mAh batareyasi SIM orqali 88 Watt tezlikda, SIMsiz esa 50 Watt tezlikda quvvatlanadi. U hatto boshqa qurilmalarga 20 Watt tezlikda quvvat bera oladi. Ma'lumot uchun bu iPhone 14 smartfonning zaryadlanish tezligidir. Qo'shimchasiga smartfonda xotirani kengaytirish joyi, infraqizil nur uzatuvchi va barmoq izi skaneri ekran ostida joylashgan. Alohida qayd etish kerakki, Huawei Mate 60 Pro smartfoni Xitoyda sun'iy yo'ldosh orqali xabar almashishni qo'llab-quvvatlaydi. Qolgan aloqa va ulanish xususiyatlariga esa 4G, Wi-Fi 5, Bluetooth 5E va NFC funksiyalarini qo'shish mumkin. Smartfon orqa tomonida 2 tonli bo'lib, u 4 xil rangda taklif qilinadi. Ulardan oq va och yashil rangli variantlarning yuqori qismi shishadan qilingan bo'lsa, och pushti va qora rangli variantlardagi teridan qilingan. Huawei Mate 60 Pro smartfoni 12 GB operativ xotira bilan 256, 512 yoki 1 TB xotirada sotib olishingiz mumkin bo'lar edi, agar u faqat Xitoy uchun taqdim qilinmaganida. Ma'lum bo'lishicha, 12 GB 512 GB xotiraga ega variantdagi model narxi 6999 yuan, ya'ni taxminan 11 million 600 ming so'm atrofida. Ha, aytgancha, smartfon qutida quvvatlovchi adapter, USB Type-C kabel, shaffof himoya g'ilofi, smartfonga zavodda o'rnatilgan himoya oynasi, SIM kartani chiqarish ignasi, qo'llanma va bir qancha sertifikatlar bilan keladi. Shu bilan ushbu videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa, like bosing, kommentariyada o'z fikringizni qoldiring va videoni do'stlaringizga ham ulashing. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.